Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hamma-hammaga, mahallakum kanaliga xush kelibsizlar. Mana ko'pchilik so'ragan stol-stul narxlarini chiqaramiz xudo xolasa Andijon Jahon bozorida. Ko'rishinglar mumkin mana. Xo'p. Aka, ismingiz birinchi o'rinda so'rab qo'yaylik. Hayotbek. Xo'p. O'zingizlar ishlab chiqarishsiz aka? Ha, so'ragan. Xo'p, Andijonda nimalar qayda? Ayrılıştı. Aka, birinci oyunda köpçeli soruştu. Yakşı stosul yongordan dedi. Lis vermez. İn yakşı, in sıfatlilerini soruştu. Yani çünkü makildik. Yongora hamasına os kursu tarih yolunuz. Kullanımız istuazı yongor. Hop. Yani işlem kullanıyoruz. Kapalay fason dedin bunu? Evet, bunlar kapalay fason ortasında plankası yok. Ha, hali ki. No, bölün geldi. Ortasında yani, plankası yok bu. Biz planka değiliz. Hop. 12 tali. Stollarni ko'rsatib qo'ysak. Uni kitali qancha deyapsizlarga? Mo tepasi nimami? MD laminat. MD laminat. 3 metrga razmeri 1.20. O'yma, chizilmagan. Oz bundan tashqari aytiladimi narxi? Ichida qilib kelishamiz, uni bonusga. 12 tali yong'oq. Rangi shundan. Arexli. Arexli hisoblanam. Pastari. Gullari. Shundan keyin. Sitgan uyoqda boski. Xo'p, qancha deyapsiz aka bu? 6.5 million deyapmiz. Kelishtirib beramiz. Kami bo'ladi, ha? 12 tali mana ko'rib turganingizdek. Xo'dash bu yoq ham sizlarga? Ha, bu yoq. Tanlaydimi o'zi? Nazirga qarab dastavkan qidirmoq. Ha, hozir dastavkani masalan ko'ray. Dastavka besplatni. Shahar ichi dastavka besplatni. Oq, xuddi shuni oqimi endi bu? Yo boshqa jarohmi? Yo, yo, xuddi shunda bu besplanka, buni ham yog'ochi yo'q. Oq svet shu. Bu ham yong'oq. Oq rangi shu. Gold. Ko'rishinglar mumkin. Bular nima aka? Bu dasturxon aka. Aha, tushunarli. Cheklari bilan. Buni unutsanib to'shashdi. Bo'lsa bu dasturxon. Aha, tushunarli. Gullari boshqacha ekan, nariga stromli narsa. Endi dizayn jitcha boshqacha. Haligi yaltiroq nimani xohlaganlarga tilla rangidan yozilgan ekan va pastlari. Stul yong'oq o'yma. Sifati yaxshi, xudo xolasa. Pastlari. Bu qancha aka? Unimiz 7 million kami bor. 7 million kami bor? Oqlarimiz jitcha mehnati, nima kraskalari qimmatroqligi uchun mana 50 dollar 500 ming so'm narsa qiladi qarish. Tushunarli. Bum bilan bu qo'shilsa-chi, agar. Bum bilan bu qo'shilsa, hozir 200 ming 400 ming so'm qo'shiladi. 400 ming so'm qo'shiladi. Ichida qilib deganlarga ichida qilib qo'shib gaplashamiz. Yo'q, kerak emas deganlarga ishni o'zini gaplashamiz, arzonroq. Ko'rishinglarmi? Xo'p bo'ladi. Endi bunimiz bor ekan, plankali ekan, o'rtasi. Plankali kapalak, old oyog'i o'yma deb aytamiz, 3D. 3D o'yma. Oyog'i o'zidan o'yib chiqarilgan. Yopishtirilmagan. Ha, mana hozir ko'pchilik yopishtiradi mana qana. Ha, o'shadan ko'pchilik yopishtiradi, qoqib qo'yadi, o'kincha chiqib ketishi mumkin. Bu o'zidan o'yib chiqariladi. Ha, plankali gul chizilgan ekan. Ana bu atirgul mana shunaqa plankali edi. Bu ham 12 talik ekan. 12 talik atir. 14 talik, 16 talik, 20 talik deganlarga zakazni tanlab beraman. Xo'p, tushunarli. Bu fasoni o'yma, o'zi hammasi o'yma ekan, shunaqa bosma. Chizilgan o'chib ketib qolyapti eshak. Ha, shuning uchun chekalari ko'rishgan. Xo'p, stullar ko'rdik. Qancha deyapsiz aka buni? Bunimiz 8.5 million kam bor. 8.5 million kam bor? Ama o'ymalik hisobiga. O'ymalik hisobiga, nima o'rtasida yog'ochi borlik hisobiga bizga jicha rasxot bo'ladi-da, mana o'rtasida yog'och yo'q qaraganda jicha rasxot bo'ladi. Demak, narigi planka deganingiz yo'g'i arzonroq tushadi. Arzonroq tushadi. Oyog'i gulsiz bo'lsa, o'rtasida yog'ochi yo'q bo'lsa, bizga mehnat ham rasxot ham olganicha arzonroq. Hop, bular ham o'sha narx 400 ming qo'shiladi deganingiz-ya, hammasi kam. Tushunarli. Bu ham sizlardanmi? Yo'q, uni ham ko'rdim. Nima, Xurramdan nima edi bu? Bu Xurram fasonimiz. Tuymali. Oyma. Ha, tuyma. Kraskalari ham yangi chiqqan shampansi. Oyma. Zavodskoy fabrichniy narsa. Machalka nechta bo'ladi?
8 qo'yilgan, 22 plot qo'yilgan. Bu masalan qalinroq qo'ymaysiz, akasiga qarab qo'yib beramiz. Qalinroq desanmi? Ha, qalinroq, qalinroq qilib beramiz. Dakasa ketgan ekan. Qo'yma, xohlasa. Oyog'i yaxshi bog'lab. Egilgan. Boylarda stol ekan, doim yotib. Yo'q. Ya'ni yotib o'tiradigan ekan. 15 ekan. Bu qancha deyapsiz-ki? Biz 15 milyon kami bor. 15 milyon kami bor. Qoradan ko'rib. Kelishtirib qo'yamiz. Qurram. Bunisi mamnaqa. Qurrami mamnaqa chiroyli bo'lar ekan, oyoqlari. Qancha mehnat talab qilsa kerak bo'yami? Mehnat ko'p ashuncha. Xo'p. Bu ham sizlardanmi aka? Qaysi ketamiz? Oo, bunisi. Mana, to'rtmi? Yo'q, chiroyli narsa ekan-a. Bu qoplama yevro stilda qilingan o'rab varilgan yog'ochlarda orqalari ham qardalarida. Ha, orqalari. Yangicha dizaynda qilingan. Nimaga unda? Kraskasi ham gold svet, tilla svet. Ha, tilla svet. Buni oyog'i gulliklari bor, masalan, qiziqqanlarga Telegramda kanalimiz bor. Aha. Kanalingiz ham aytvoraring, nima uchun reklama qiladi o'zingizlarga? Kanalimiz Oq Universal Mebel deb yozib qo'yganmiz. Oq Universal Mebel deb ekran pastiga ham yozib qo'yaman. Nima uchun silkasiga bemalol kirib o'zingizlar tanlashinglar mumkin. Bemalol aloqa qilib ko'rasizlar ekan, shu kanal orqali ham akalarimiz yurgizar ekan o'zlari. Mana o'rtalari gullari, o'yma hammasi sifatli, yaxshi mebellar. Bular qancha deyapsiz aka buni? Bunimiz 12 million kami bor. 12 million kami bor. Hozir ko'rsatib kelayotgan narsalarimiz rasvetkasi bormi ranglari? Rasvetka kanalimizda bor. Ha, kanalga kirsa bemalol. Rasvetka ranglari bor. Aha. Tushunarli. Malochni desa malochni, bu dengiz svet deb aytamiz. Havora. Havora. To'q desa och desa, tabiga qarab qilib beriladi. Tushunarli. Ha. Bu yoq ham sizlarnikimi yo? U yoq boshqa. Bular sizlarniki. Yana joylar bor ekan akalarimiz. Bu fason nomi nima buni? Bu ham Xurram. Xurram hisoblanadimi? Ha, bu ham Xurram, stullari Xurram stol. Xolmash tumbasi jonona. Ha, shunday. Qo'yma. Oyoqlar, uyinda laminat o'zidan chiqarilgan. Gullar, ha? Ustidanmi? Qo'yma. Hammasi mana turishi. Yasir shampan sizlarga. Qo'yolar ham, buniki ham gullik naqshlar bo'lgan. Aha. Ikki xil svetdagisi bormi? Ko'k, mana oq. Ha, rasvetka mana. Bu ikki xil svetda mana. Ichida qancha bo'lsa kerak. Orqasidan pardasi boridanmi yo'qdan? Bor ekan. Uning pardasi boshqacha, uniki sal boshqacha yo'naling. Ha, xohishga qarab. Xohishga qarab. Ha, ikki xil variantda qilib qo'yilgan. Aha, shunday. 12 tali ekan, yo'qmi? Yo'qmi, 12 tali. Narxida farqi bormi yo'qmi? Farqi bor. Qaysi bir qimmat? Bunisi 14 million kami bor, bunisi 12 million kami bor. Narigisi 12 million, ha? Buni mo stoliga ham rasxod ko'proq. Oyog'i rasxod ko'proq ketadi. Shuning uchun undan ko'ra sal qimmatroq. Endi bu qo'yilgan latalari ham bizcha qimmatroqdan qo'yilgan. Sifatliroqdan. Bu bilan buni farqi bor ekan, hatto oyog'ini ko'rishinglar mumkin. Buni ham kerak. Bunlar. 12 million dedizmi? Bunisi 12 million kami. O'yma. Stolemde framlar 3 metrga 20 million. Ba'zilar so'rayapti mana to'shagini Addenda qanchaga sotiladi deyapti. Addenda buni faqat ichida berasiz. 20 dollardan berilyapti. 20 dollardan berilyapti. Narigan sizlarmi? Bu ham bizda. Bosh bes planikadan boshda ko'rganimiz. Ha, birinchi ko'rganimizdanmi? Ko'rki o'pa. Bes planka deyilganda mana. Hech pul edingiz aka buni? Bunimiz 7 million kami bor. Mana bu qoshiga surtilgan tillasi, buniki surtma tilla, narigi artma tilla. Ha. Ashosida farq. Ishida farqi bo'ladi. Ha, lampasida farqi bor, shu boshqa material qo'yilgan. Aha. Narigi ham shunaqa misan plankadagi? Plankali.
Gördük mü bana aldı? Kredisini görürüz, bir prens duyuyor, oldu ya. 40 para neydi bu mesela? Hani 31. Bir kamera düşüp olasın, su dağın ağzı. Bu lapa yeme ağzı. Bana köşeden gün plankaliye gün. Baş plankaliye, kapalı ağzınız. Oldu ayağı prens duyuyor. Hazır güllü günü görüyor musunuz? Bunun adı değilse. Bunu kaçta yapsak ya? Ben 12 tane. Bunu 7,5 milyon kendim var. 7,5 milyon? Ha, plankası gibi. 500 milyon son. Koşuları. Aynen. Koşuları. Bu ne? O yok ha. Ona kaldım çayına gel. Ha. Akinde soruyor diyor nasıl? Bol da işler zaten. Bol işler. Dastaf kaç zaman zaten? Ande çok şehir içi boyu dedi. Dastaf kaç mı şehir içi boyu? O kogen çöller ge? Vlayatlar ge, vahalar ge, kilisim ya halat, sopalar ya başarız. Aha ha. Koşum çakalı değiliz. Şu nerede? Şimdi telefon numaralarız. Birinci grup bir zanlı ge. Telegram'da kanalımız numara ne koysun? Kanalımız Ak Universal Mebel. Bu pas ki azıp ama onu ya. Bakır bunlar çok telefon numarası. 90'lık. Hop. 148 38 33 Hayat Bey'e benim alakayı çıkarırlar. En sıfatlı, en yakışık nesillerden kılışı belirli hakelerimiz. Kanalga abone oluşu unutmayalar. Telegram kanalga YouTube abone koyuyorlar. Yangililer çıkıp durarken hakemeyi çıkıyorlar. Alakayı çıkarırlar. Hayır, sağ olun, selamat olun. Mahallekum kanallar.